ushatish uchun o'zidan so'rash kerak. Yana ba'zi bir holatlardan ko'rib aytasiz. Onon ichadi, chekadi, ungiradi, bungiradi, buning ishi zo'r ketadi-ku. Biz hamma yerda tortib yurib, to'g'ri ibodat qilib turibmiz, bizga o'xshamaydi. Nima gapingiz? Nima gap? Xafa bo'lmang. U bir oyda 3 million topa. Siz bir oyda 1 million topa. Lekin sizni 1 millioningiz uni 10 millionga sotib ketyapti. Sizni pulingizda baraka yo'q. Siz ozgina pul bilan katta narsaga erishasiz. Ko'p narsani egasi bo'lasiz. Ko'p narsaga sarf qilasiz. Ko'p narsani bajara olasiz. Uniki qancha ko'p bo'lsa ham siz bilan ish qila olmaydi. Baraka yo'q, undan olib qo'ygan baraka. Sifiri ko'p, xolos. 3 million sifiri, 4 million. Sizniki 1 million. Sifr. Sifr ko'rinishda farqladi. Lekin barakada Xudo o'zini do'stiga oz bo'lsa, qanoatlantirib, barakasini